Erkaklar kiyim kechaklarini eng arzon sotilayotgan joyini topdim. Toshkent shahri bo'ylab to'rtta filiali bor. Videoni oxirigacha ko'ringlar. 349 ming so'mga полный kiyinib ketishlar mumkin qishki tovarlarni. Ketdik bo'lmasa. Demak, boshlaymiz. Hozir Qo'yliq filialidan olib boryapmiz videoni. Manzil bu anaqani Panelnini ko'chasi bo'ladi, pochtani yonida. Demak, ish vaqtimiz ertalab 10 dan kechki 10 gachami? Xo'p, ichkariga kirishinglar bilan sizlarni ancha tovarlar bo'ladi. Bu do'konda yo'q narsani o'zi yo'q. Demak, mana qaranglar. Mayka desanglar, mayka, носки desanglar, носки, bosh kiyim desanglar, bosh kiyim, anaqa. Бельё desanglar, бельё, xullas hamma narsa borda, yo'q narsani o'zi yo'q. Пятки desanglar, пятки. Bu tomonda aksiyada 99 mingdan Xitoy shimlarimiz. Xo'p, размер lari qolmagandir deyishing mumkin. Yo'q, akalar, пачка пачка olib kelib qo'yganmiz. Размер lari bor. Taxminan 50 xil shimni 99 mingdan aksiyaga qo'yib yuborganmiz. Bularimiz hammasi Xitoyda ishlab chiqarilgan. Undan tashqari, xo'p, drap, stretch, и bu tomondagi jinsi shimlarimizni bo'lsa 149 mingdan aksiyaga qo'yib yuborganmiz mana. Bularimiz ham 149 ming so'm. Bularimiz ham 149 ming so'm. Размер lari 29 dan 42 gacha bor, jigar. 29 dan 42 gacha bor. Bu tomonimiz 149 ming so'm, u tomonimiz narxi 99 ming so'm. Undan tashqari, mana ko'rishinglar mumkin. Mana bunaqangi ползамок larimizni, bularimizni ham aksiyaga qo'yib yuborganmiz. 199 mingdan скидка da sotilib turadi. Lekin shu videoga layk bosib, bizga подписка qilib kelayotgan bo'lsanglar, Xitoyda ishlab chiqarilgan material yaxshi varianti 149 mingdan xarid qilib olishinglar mumkin. Hammasi haqiqat, hech qanaqa yolg'on narsa yo'q. Kelib yoki onlayn заказ berib, aksiyalarimizdan foydalanib qolinglar. Bu tomonda bo'lsa, mana ko'rishinglar mumkin. 249 ming so'mdan bo'lgan, mana buni qaranglar, qalinligini. 249 ming so'mdan bo'lgan двойка larimiz kashmir materialli. Buni ham xohlasanglar, mana полный замок li varianti bor и замок siz variantlari bor. Mana qaranglar, mana замок siz variantlari bor. Narxi 249 mingdan xarid qilib olishinglar mumkin. Va yana bitta mega aksiyamiz bu, shuni kiyilgan varianti bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. Va ho'p, tedi va пляшёвка kombinatsiya qilingan varianti. Bu tomonda strom cho'ntaklari bor. Bu 400 ming, 500 minggacha sotiladi. Biz bularni aksiyaga qo'yib yuborganmiz, narxi 200 ming so'mdan. O'sha aytganimdek, videoga layk bosib, bizga подписка qilib, aksiyamizga foydalanib qo'yasizlar. Bunimiz bo'lsa 249 ming so'm, 249 ming so'm. Boya ko'rsatganimda manekindagi varianti. Va sizlar uchun aksiyani yo'lga qo'yganmiz. Bitta американка olasizlar, bitta tepa двойка ni olasizlar, bitta krossovka olasizlar. Mana shu yerdan 349 ming so'm bo'ladi. Buni размер i necha edi buni размер i? L'dan 3XL. L'dan 3 gacha bor. Oyoq kiyimni размер i 40 dan 44 gacha bor. Shunda bitta американка ham qo'shib olasizlar. Qaranglar, oyoq kiyim, tepa-past двойка va американка 349 ming so'm. Yo'q, menga двойка ni o'zi kerak desanglar, 199 ming so'm двойка, 129 ming so'm oyoq kiyim, 99 ming so'm американка. Va bu tomonda 50, 159 mingdan bo'lgan kurtkalarimiz bor. Ey, 400 ming, 500 ming sotilib turibdi hamma joyda kurtka. Mana shu qatordagi kurtkalarimizni aksiyaga qo'yib yuborganmiz va hamma filialimizda bor. Boya aytgandek, Toshkent shahri bo'ylab to'rtta filialimiz bor. 159 mingdan xarid qilib olishinglar mumkin. Qolgan tovarlarimizni narxi aralashma narxlarda, lekin boshqa do'konlarga qaraganda ancha arzon narxlarda. Hammanglar do'konimizda kutamiz. Pastda raqam qoldiraman, bemalol заказ qilishinglar mumkin. 95 875 05 06 admin raqamlarida. Videoga albatta layk bosib, yaqinlarga yuborib qo'yinglar.